mani ismim umar man sobiq imomman va hozirgi vaqtda man yoshlar bilan ishlamoqdaman man, man sizni yaqin orada inshaalloh bizni yoshlar markaziga siz ularni ruhlantirishingiz uchun chaqirmoqchiman va mani savolim shaxsan man ufcni kuzatmayman va umuman man hayotim davomida bitta jangni ham ko'rmaganman ammo siz manga aynan shaxs sifatida qiziqsiz man sizni shaxs sifatida hurmat qilaman va qabul qilgan qarorlaringizni hurmat qilaman siz UFC dan ketganingizdan keyin man o'ylaymanki buni sababi balkim ammo shubhalar bor ya'ni UFC da harom elementlari bor ya'ni bu odamlarga zarar yetkazadi yoki buni ko'radigan odamlar ular bunga taqlid qilmoqchi bo'ladilar yoki shubha chaqiradigan boshqa narsalar man bilaman bu ko'p muhokama qilinadi ammo sizni ketishingizni sababi bu allohni xursand qilmagani uchun bo'lishi mumkinmi rahmat rahmat katta bu yerda ufc harom degan fikrga qanday qaraysiz va aynan shu sababdan siz ufcdan ketganmisiz ha albatta odamlarni yuzini sindirish bu yaxshi ish emas yuz foiz man bu narsani qanday qilib halol deya olaman brat My... man nimadirni halolga va haromga ajratadigan odam emasman man faqatgina oddiy odamman ha ba'zilarida man odamlarni uraman ammo bu yaxshi narsa emas brat yuz foizga albatta bu yaxshi savol bilasanmi man Uh, I don't, I don't, man yuzni uradigan odamlarga qo'shilmayman va aynan shunga man ko'proq bo'g'ishni kurashishni afzal ko'raman va o'zim umuman imkon bo'lganda man yuzga urmaslikka harakat qilaman va man ularni sindirganimda ham ular bilan gaplashaman ya'ni ey hozir san taslim bo'lishing kerak deb man ularga zarar bergim kelmaydi bu bu bir ikki marta ufcda bo'lgan ya'ni man raqiblarimni tutib olganimda ularni qo'llarini yoki boshqa joylarini sindirsam bo'lardi ammo man ularga san taqillatishing kerak man sanga zarar yetkazmoqchi emasman deganman bu sport va bilasanmi albatta san kuchli bo'lsang bu ishingda ko'p biliming bo'lsa san odamlarga zarar yetkaza olasan ammo bu sport va sen o'zingga o'xshagan yuqori darajadagi sportsmenlar bilan jang qilasan ular sandan so'raydilar va raqibingdan so'raydilar rozimisan deb tayyormisanlar deb va oktagonga chiqasiz musobaqalashasiz kimdir mag'lub bo'ladi kimdir g'olib bo'ladi lekin nima bo'lsa ham nima bo'lsa ham bu din tomonidan yaxshi narsa deb o'ylamayman yuz foiz